Assalomu alaykum aziz muxlislar, mana bugungi kunimizda xudo xolasi iPhone'larni aytib o'tamiz. iPhone'lar narxi oldingi videomizda qolib ketgan edi. Mana xudo xolasi iPhone 11 Pro dan boshlaymiz. Hozir o'zimizda bor modeldan aytib o'tamiz-da. Hop, iPhone 11 Pro larimizni bularimizni 4 xil sveti bor. Mosh rang, qora rang, grey deyiladi, i tilla rang, i oq rang. Hozir bizda bori mosh rang bilan grey rang edi. 256 GB xotiraligi qolgan. 256 GB xotiraligimizning narxi 820-810 dollar bo'yapti. Hop, amerikanski, koreyski regionlar bor. Hammasini narxini aytib o'tamiz hozir. Ozgina raisa qiladi. Koreyani keladigan yo'l kirasi arzonroq bo'ladi. Amerikani mana shu yerda o'zimizdan sotilgan telefonlar bo'ladi. Tanish bilishlariki yaxshi. Ishlashlari garantiya beramiz. Batareykalar foizi 90-95 bo'ladi. Shu batareykalar yaxshisini xarob qilib beramiz. Bularimizdan narxi o'sha 800 dan 830 gacha bo'yapti. Yana telefon orqali yengayotgan tovarlarimiz bo'lsa, holatiga qarab chiroyli kelishtirib beramiz. Hop, 11 Pro 256 GB. Hop, keyingi telefonimiz iPhone 11. Bu rangimizdan ham ko'p rangi bor, bir 6 xil 7 xil chiqqan. Hozir bizda qolgan rangi fioletli rangi 64 GB'ligi. 590 600 bo'yapti. 256 taligimiz bor edi. Bu hozir yaqin orada sotilib ketdi, yaqin kunlarda. Buni 256 GB'ligimizni 620 630 dollar bo'yapti. 64'ligimiz 590 600 bo'yapti. Ozgina farq qiladi. Sarv rangi bor, ko'k rangi bor, fioletli, qizil, oq ranglar kelgan edi. Bularni sotib oldik. Xohlasa keyingi molimizga kelsa, yana yangi video qilamiz. Xohlasa ranglarni ham aytib o'tamiz. Hop, keyingi modelimizni iPhone XS Max 256 GB, ikkita sim kartali. Hop, xotirasi 256. Bu modelimizni narxi 640 qilib beramiz. 640. İkkita sim kartali 256 tali. Yana telefon orqali qilsanglar, modellari yana bor. Narxlari arzoni ham bor, qimmati ham bor. Eng balani shu 640, 650 sotilyapti. Yana kelishtirib chiroyli qilib beramiz. İkkita sim kartali 256 GB. Til rangi bor, oq rangi bor, qora rangi bor bu ranglarimizda. Hop, keyingi modelimizni iPhone XS larimizni. Buni ham 3 xil sveti bor, oq, qora, tilla rang. Bunimizni 64'li hozir qo'limizda bor, 64 GB'ligi 470 450 dollar bo'yapti. Yana telefon orqali kelishtirib beramiz. Hozir bor rangi oq bilan gold bilan qora rangi qolgan. Keyingi partiyamizda oqlari ham keladi, chiroyli qilib beramiz. Batareykalari ham 90-95 bo'ladi. Xudo xolis. Bunimizning narxi 450 dan 470 gacha. iPhone XS. Hop, yana X'larimiz ham bor edi, xuddi shu ko'rinishda bo'ladi iPhone X'imizni. Ular narxi 420 dan 400 dan 450 gacha desa bo'ladi uni ham. Holatiga qarab ideallari registratsiyadan o'tgan tayyor bo'ladi. Holati yaxshi iPhone X'imizni. Xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Endi hozir unimiz qolmadi. Keyingi partiyamizda kelsa, uni ham ko'rsatamiz. Hop, keyingilarimizni iPhone 7 Plus. iPhone 7 Plusimizni ham qora rang, tilla rang, oq rang i jet black bo'ladi, qora rang matvi bo'ladi. I shu mana shu oq rangimizni qo'limizda turgan silver deyiladi. Bu hozir qo'limizda borib 32 GB xotirali, 32 GB xotirali. Bunimizni 280 bo'yapti. 280 qilib beramiz. 250 dan 280 gacha xotirasiga qarab, holatiga qarab ketaveradi. 128 tali ozgina raisa qiladi. U ham xudo xolasi yangi partiyamizga kelsa, narxini aytib o'tamiz. Hop, iPhone 7 Plus 280 oq rang. Hop, iPhone 6imiz bor, 6 Plusimiz. Buni ham 2 xil sveti bor. Oz qo'limizda 3 xil bo'ladi hozir. Yana bitta qora rangi bor, seriyra grey deyiladi. Oq rang, gold rang 16 GB. Bularimizni 140-150 dollar atrofi bo'ldi. Bu ham registratsiyadan o'tgan ideal holatda. Endi eski model bo'lgani uchun yuvib ketgan, zakazi kelib turibdi bu. Zakazi kelib turibdi. Endi birovlarning zakazi qimmatroq, qimmatli qilsa telefon orqali zakaz qilsanglar, narxini aytib o'ramiz. Ma'qul kelsa keyin zakaz qilib o'ramiz, xolis. Bu endi klientga zakazi kelgan. iPhone 6 Plus 16 tali 140, 150, 130 atrof bo'ladi. Hop, keyingi modelimizni endi kichkinalari iPhone 7. Buni ham 4 xil rangi bor. 5 xil ekan.
qora rang, yaltiroq, qora rang matvisi, xiraroq rangi, keyin rose gold deyiladi pushtisi, red, qizil. Keyin oq rangi bor, hozir oq rangi yo'q. 128 bit xotirali bo'ladi bu telefonlarimizni. Bunimizni 230-220 dollar atrofi bo'yapti. Buni ham holatiga qarab chiroyli qilib beramiz. Har xil ranglari bor. iPhone 7 128 tali joyi. Buni ham batareyalari 90-95 bo'ladi. Holatini yaxshisini qarab tanlab beramiz. 32 GB'ligi bo'ladi. 32 GB'ligimiz bundan azgina arzonroq bo'ladi. 190, 180, 200 gacha bo'ladi holatiga qarab. Yangimiz bor, iPhone 7-imiz hozir sotilib ketdi. Bitta anaqa Abdulaz iPhone 7 ni olib berib, shuni ham ko'rsatdik klientlarimizga. iPhone 7-imizning yangisi bor. Mana yangisi zapechatini ochilmagan, salafandi 32 GB originali, restavratsiya emas. Shu yaxshisini qilib beramiz. Registratsiyadan o'tgan 330 sotamiz, yana telefon orqali chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Birovga zakaz kelganing 4 ta, 3 tasini oldim, bittasi hozir biroq boshqa odam zakazi chiroyli qilib kelishtirib beramiz. 7 32 tali yangi. Yana 128 talilari ham zakazi keladi. Telefonimiz bo'ladi, tegida o'sha ko'rayotgan videomizdan tegiga. Telefon orqali yana 128 mi, 32 mi nima kerak bo'lsa, zakaz qilsanglar chiroyli qilib beramiz. Hop, keyingi modellarimiz iPhone 6s. iPhone 6s larimiz bor. Buni ham to'rt xil sveti bor. Qora, grey, keyin rozvi. Pushti svet i yana oq rangi bo'ladi, gold rangi bo'ladi. Bularimizni 32, 16, 64 gacha, 128 gacha bo'ladi. Hozir bizda 32 bilan 64 bor. 32 mizi 130, 140 dollar bo'yapti. 64 imizi azgina 10 dollar, 15 dollar farq qiladi. Yana telefon orqali birovning zakazi bu ham. O'shanga qarab chiroyli kelishtirib beramiz. Zakaz qilsangiz, narxini so'rasangiz, narxiga qarab turib topishga harakat qilamiz. iPhone 6s 32-64 120'dan 130 geçem. Şimdi halatı kırılgalı olarak geledi. Uları 100 gen var, 110 gen var. Bataryalar sen pasra bölüşmüyor. Bataryası 90-95, 100 gen boladı. İşleşlere garanti veremiz. Karoke dokumentler yani boladı. Bulanı, yani korasını karoke dokument var. 130, 140, 120 geçem boladı böyle. Yani kengi partiyamız kesi. Kundan kunga oshyapti, tushyapti. Hozir narxini bilib bo'lmayapti. Kursga qarab, kelishiga qarab chiroyli qilib beramiz, kelishtirib. iPhone 6s. Keyingi modellarimiz iPhone 6. Bularimiz ham xuddi shunaqa to'rt xil bo'ladi. Gold rang, grey, qora rang va seri oq rang. Ikkinchi anaqasi bo'ladi. Buni har xil korpuslar chiqib ketgan, bularni ham endi. Hop, buni silver rangi bor. Gold rangi bor, grey rangi bor. 3 xil sveti bo'lar ekan buni. 6s bilan adashib ketdimiz. Hop. Buni joyi 16, 64, 128 gacha bo'ladi. Hop, bizda hozir bor 64 ligi bor, 16 ligi bor, 32 ligi bor. 16 ligi 110, 32 ligi 125, 64 ligi 130 bo'lat. 130. Azgina farq qiladi bular ham. Bu ham birovga zakazga kelgan. Hop, iPhone 6 larimizni 3 xil sveti bor. 16'dan 128 geçen hatırası var. Zakaz sesiyle bunu hem nime modeli, nime cahili kere bu etsiz. Telefon arkayı çıralı fıkı geliştirip veririz. Bunu hem de kalırız yeni partiler tuşadı. Bu eski partiyamız zakaz bugün. Yeni partiyasını çıralı fıkı veririz. Yeni ağız bugün kundan ahnet olmaz. Yine geliştirip çıralı fıkı veririz telefon arkayı. Hop, iPhone'larımızı bugünkü videoda tügedi. Daha kalırsa şimdi bar modellerini az kolumuzdan kendisi yapırdı. Çünkü verdi. Nahlar bile tanıştırdı. Daha kalırsa şimdi kendi videoda da yeni kegen partiyalarımız bile çıralık geliştirdik veririz. Rahmet, salamat bol ile. Kendi videoda görüşmek için. Hayır.